Joriy yil 5-oktyabr kuni xalq deputatlari Ellikqal'a tuman kengashining 30-uncu sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiyani xalq deputatlari Ellikqal'a tuman kengashi raisi Ellikqal'a tumani hokimi Saidoma Saidalimich Avezov ochib berdi va boshqarib bordi. Sessiya ishida Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputatlari, sektor rahbarlari, tuman hokimining o'rinbosarlari, tumandagi korxona tashkilotlar rahbarlari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari qatnashdilar. Dastlab ishtirokchilari tuman kengashi raisi, tuman hokimi, birinchi sektor rahbari Saidoma Saidalimich Avezovning, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning rahbarligida 2021-yil 23-iyuldagi o'tkazilgan video selektor majlisi bayonnomasi topshirig'ini bajarilishini ta'minlash maqsadida aholi murojaatlarida ko'tarilgan muammolarni hal etish bo'yicha 2021-yil 9 oyi davomida amalga oshirilgan ishlar hamda tumanni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirishning reyting baholash ko'rsatkichlari natijalari, tuman darajasida hal etiladigan muammolarni bartaraf etish choralari bo'yicha hisobotini tingladilar. Shuningdek, sessiyada O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonasi negizida tuzilgan ishchi guruhning tumanni ijtimoiy rivojlantirishning holatiga oid asosiy ko'rsatkichlardan iborat ma'lumotlar bazasini shakllantirish, uni muntazam yangilab borish va amalga oshirilayotgan ishlar natijadorligini monitoring va tahlil qilish bo'yicha 2021 yil 1-sentyabr holatiga tuman hokimining birinchi o'rinbosari, ishchi guruh rahbari o'rinbosari Bobur Alimovning, O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining Ellikqal'a tumanidagi tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonasi tomonidan 2021 yil 9 oyi davomida amalga oshirilgan ishlar to'g'risida Shuhrat Qushnazarovning hisobotlari tinglandi. Deputatlar muhokamasiga ijtimoiy ahvoli va turmush sharoiti og'ir, kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan ijtimoiy yordamga muhtoj, ehtiyojmand oilalarni temir daftar ro'yxatiga kiritish to'g'risidagi ijtimoiy ahvoli va turmush sharoiti og'ir oilalarning muammolari qonuniy hal etilganligi munosabati bilan temir daftardan chiqarish, temir daftar ro'yxatida mavjud oilalarga saxovat va ko'mak jamg'armasi mablag'lari hisobidan bir martalik moddiy yordam berish bo'yicha takliflari muhokama qilindi. Yoshlar daftariga kiritiladigan yoshlar ro'yxatini tasdiqlash va yoshlarni kasb-hunarga o'rgatish, ularning bandligini ta'minlash, biznes tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash, ijtimoiy himoyasini kuchaytirish va muammolarni hal etish bo'yicha chora-tadbirlarni amalga oshirish, yoshlar daftariga kiritilgan ishsiz yoshlarni kasb-hunarga o'rgatish, doimiy ishga joylashtirish va biznes tashabbuskorligini qo'llab-quvvatlash orqali bandligi ta'minlanganligi uchun ularni yoshlar daftari ro'yxatidan chiqarish yuzasidan tuman hokimining yoshlar siyosati, ijtimoiy rivojlantirish va ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosari Begzod Alimovning hisoboti tinglandi. Sessiyada tuman hokimi o'rinbosari mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i Adiljon Siitov joylardagi xotin-qizlar muammolarini hal etish bo'yicha ishlab chiqilgan yo'l xaritalarining amalga oshirilishi yuzasidan hisobot berdi va ayollar daftari ro'yxatidan 1737 nafar ayollarni chiqarish va unga o'zgartirish kiritish yuzasidan takliflarni berdi. Deputatlar kun tartibidagi masalalarni keng muhokama qilib, o'z taklif va mulohazalarini bildirdi. Sessiyada ko'rib chiqilgan masalalar bo'yicha tegishli qarorlar qabul qilindi.